Katta joylarni arzon narxda ko'rsatishda davom etamiz, akalar. Bu safargi joyimiz 2 gektar maydonga ega va narxi 170 ming dollar. Lokatsiyani ham ko'rsatib ketay. Ko'rib turganimiz Toshkent ketish trassasi bo'ladi. Mana shu katta trassadan 100 metr o'tganimizda mana shunaqa asfalt bo'lgan katta ko'chalarda joylashgan. Ko'chaning naryoq tarafida temir yo'l liniyalari ham bor. Bunaqasiga bo'lsa katta zavod, ishlab chiqarish sexlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biza Sirdaryo viloyati Yangiyer tumaniga kelganmiz. Ushbu joyimiz ham erkin iqtisodiy zonada joylashgan. Agarda shartlarni bajaradigan bo'lsanglar, kamida 3 yil har qanaqa soliqlardan ham ozod qilishlari mumkin. Планировка siga keladigan bo'lsak, ko'cha taraflama ko'rishimiz ham mumkin. Oldinroq avtoservis qilamiz deb qurilish boshlab qo'yishgan ekan. Lekin qurilish tugallash uchun hamma materiallarni olib qo'yganmiz, uni ham hammasini qo'shib beramiz deyishyapti. Hududimizni ichkari taraflama ko'radigan bo'lsak, bir qancha binolarni ko'rishimiz ham mumkin. Bu yoqda шлакоблок ishlab chiqaradigan sex ham faoliyat olib borar ekan. E'tibor beringlar, bu joyimizda suv, свет, gaz bor, olib kirib qo'yilgan. Suv ham напор ni ko'rayotgan bo'lsanglar, juda ham zo'r beryapti. Binolarni birma-bir tushuntirib beraman. Bu yoq tarafdagi birinchi binoimizda ishchilar uchun ekan, bir nechta xonalarga ega bo'ladi. O'rta tarafda bo'lsa oldinroq novvoyxona, пекарня qilib ishlatishgan ekan. Bundan tashqari mana shu hududlarimizdan burchagida eski binolarni ham ko'rishimiz mumkin, qaysilari склад ko'rinishida. Ko'rib turganlardek, har qanaqa biznes faoliyatiga moslasa bo'ladigan joyimiz narxini sotxiga 850 dollardan so'rashyapti, ya'ni 170 ming dollar. Hali kelishiladigan joyi bor. Pastda egalarining nomerini qoldiramiz.